menga o'n <imitation> beshinchi savxozda turadigan og'aynim telefon qildi menga og'ayni dedi men gaplashadigan yuradigan qizim bor yaxshi ko'rgan qizim uyingda hech kim yo'q edi menga bir sharoit yaratib bersang bir gaplashib olsam dedi qo'ng'iroq qilgan kishi uy egasiga ko'rsatgan xizmati uchun quruq qo'ymasligini bildiradi pulning daragini eshitgan yigit esa uydagi onasini qistovga olib uni qarindoshlarinikiga jo'natadi qanday bo'lar ekan unday bunday degandim u aytdi ha shuni qo'lingni quruq qo'ymayman dedi shunday sharoit yaratib berdi ha maylikelaqol dedim uydagilarga keldedi qaysi qaysi uyga kiraylik dedi mana mana shu uyga kirasan dedim mayli dedim onamni bir aylanib keling boring tog'amlarnika deb mani aylanib kelishiga chiqar yubordim ko'p o'tmay kutilgan mehmonlar kasbi tumaniga belgilangan qishloqqa kelishadi uy egasi ularni uyda yolg'iz qoldirib darvozani qulflaganicha ko'chaga chiqib ketadi afsuski hududni nazorat qilib yurgan profilaktika inspektori uyga kelgan mehmonlarni va notabiiy holda darvozani qulflab ketgan uy egasini ko'rib qolgandi joriy yilning oltinchi may kuni kasb tuman toshqo'rg'on qishlog'ida yashovchi begim begimqulov o'lmasjon o'zining yashash uyida aj va nshlarni jinsiy aloqa qilish uchun sharoit yaratib berib ajdan jdan ellik ming so'm kupuradagi pullar olganligi aniqlangan mazkur holat yuzasidan o'zbekiston respublikasi jinoyat kodeksining bir yuz o'ttiz birinchi moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan va tergov harakatlari olib borilmoqda bilib bilmay qilib qo'ydim bu xatoyimni hech kim bu narsani takrorlamasin men shu pulga muhtoj bo'lib turganim uchun man ishga ketaman deb o'tirgandim o'zi qamasshi tumaniga ishga ketaman ishimga boraman hattoki ikkisada yo'l pulim ham yo'q edi shu narsaga majbur bo'lib mana shu narsaga bilib bilmay ham og'aynim deb shu narsani bilib bilmay shu xatoni qilib qo'ydim men bugun bu fuqaro qilmishini pulga muhtojlik bilan izohladi biroq yigit nomiga yarashmagan bunday jirkant ishni hech narsa bilan oqlab bo'lmaydi faqatgina bu ishining ortidan sharmandalik va isnot orttirib olgani qoldi